Men oldin kelishingizni oyingizdan so'raganmidingiz? Oyimlar bilmaydilar. Men bilan uchrashayotganingizni oyingizdan yashirasiz. Sayyoraga la'nat esa mendan yashirasiz. Bo'ldi, endi men sizni bildim. Bas. Mana. Mana, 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 mana. Odamga alam qilar ekan. Xuddi men mo'qovdek. Oyingizga aytgani or qilasiz. Oyingizga falonchini yaxshi ko'raman degani qo'rqasiz. Aytdim-ku, siz oyimni bilmaysiz. Men sizni ko'z qarachig'imdek ehtiyot qilaman. Meni ehtiyot qilasiz, sayyoraga uylanasiz. Umidaxon, hamma ish pishgan. Nimasi pishgan? Hozir bilasiz.